Jon jamolingla sarqatu kamolingla janona jon jamolingla sarqatu kamolingla xush ovoz xush kalomingla mast qilib qo'yding meni xush ovoz xush kalomingla qilib qo'yding meni qani endi vafo aylab kel dardim adavo aylab qani endi vafo aylab kel dardim adavo aylab bu olamdan judo aylab mast qilib qo'yding mani bu olamdan judo aylab mast qilib qo'yding mani mast qilib qo'yding sarmast qilib qo'yding mani ketmas xush surating yuzing ketmas ko'z oldimdan ko'zing ketmas xush surating yuzing ketmas gunohimdan bo'ying ketmas mast qilib
qoydim anı Qınağımdan hidin ketmez Mast qılıb qoydim anı Olaman görünsen kucakla Mast kılıp koydin manı Mast kılıp koydin Sar mast kılıp koydin Sarhoş ayladin manı Assalomu alaykum. Bugungi bayram dasturimizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar va assalomu alaykum Oynay jahon qarshisidagi aziz muxlislar. Otabek shou ijodiy guruhi vodiy ahlini, O'zbekiston ahlini, dunyo ahlini va albatta siz azizlarni kirib kelayotgan 2019-yil bilan tabriklaymiz. So'nggi yillarda yangi yil arafasida bir ajoyib ibora paydo bo'lgan. Eski yilda ushalmagan orzularingiz yangi yilda ushalsin degan. Bizda esa shunga bir qo'shimcha, bir ilova borki, eski yilda ushalmagan orzularimizni Tangri taolo uzoq-uzoq, olis-olis yillarga sochib yuborsinki, ana o'sha olis, uzoq yillarda yana hammamiz mana shunday jambul-jam bo'lgan holda bir-birimizni yappa yangi yillar bilan tabriklab, o'sha ushalmagan orzularimizni ushalganligi bilan muborakbod etmoqlikni o'zi nasib aylasin. Xush kelibsiz azizlar. Rahmat. Bevafa demayman men seni Garchi tashlab ketgan bo'lsang-da Bevafa demayman men seni Garchi tashlab ketgan bo'lsang-da Garchi o'zingdan judo meni qilib koshki shodon bo'lsang-da koshki muhabbat degan tuyg'u tamom deganday tugab qolsa Sevgim saroyini g'am qayg'u Zabt etolmas lashkarin solsa Menga bas hijronga qo'l bermak Osonlikcha taslim bo'lish yo'q Bilki tanimda jon bor demak Vaslingni yo'lidan dönish yo'q Menga mas hijronga qo'l bermak Osonlikcha taslim bo'lish yo'q Bilki tanimda jon bor demak Vaslingni yo'lidan dönish yo'q Seni ko'p ranjitdim men nodon Ko'p xafa qildim aylab
xato Başım egik dilda pushaymon Xatolar yuki etdi azo Gel yana ber bir bor bir Hijronga qo'l bermak osonlikcha taslim bo'lish yo'q Bilki tanimda jon bor demak vaslingni yo'lidan ko'nish yo'q Menga bas hijronga qo'l bermak osonlikcha taslim bo'lish yo'q Bilki tanimda jon bor demak vaslingni yo'lidan ko'nish yo'q Ah, taslim bo'lish Sol sen ham Bundan ortiq azob bormikan Sevsam u lek sevil olmasan Sensiz juda qiynalib ketdim Yuragimga nazar sol sen ham Bundan ortiq azob bormikan Sevsam u lek sevil olmasam Ah bilginam yig'lasa kuysa Ah qaniydi yig'lamay kulsam Dardlarimni kimlarga aytay Ishq bobida omadsiz bo'lsam Sevsam u Kunduz desam kunlarim tunda Yorishmas go'yo kunduz desam kunlarim tunday tonglarim ham yorishmas go'yo sensiz juda qiynalib ketdim hayotimda qolmadi ma'no oq ko'zlaring ko'rolmasam yor Sözlerim dinley olmasam Dardlarımı kimler gaytay İşk babı da amatsız bolsam Sevsam u sevil olmasam Oh, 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 oh.
Hayhot menga armon yormikan Sevsam u lek sevilolmasam Oh dilginam yig'lasa kuysa Oh qaniydi yig'lamay kulsa Sizlar xudo haqqi hozir ko'rmadilar endi bu tomon qanaqa go'zal bo'lganini. To'g'rimi? To'g'rimi? Bitta qarsa choylar muxlislarga. Rahmat. Choy beringlar choy. Ye, mana. Ye, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, o'tiribsizlar, tuzim sizlar charchamayapsizlar, yaxshimisizlar, tuzimsizlar. Rahmat. Rahmat. Ustoz. Labay. Yangilik bor. Ustoz, agar xo'p desiz, ustoz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlar. Yo, bu bola meni tinmay ustoz deganini sababi bor. Garchi bu bolani sizlar har kuni to'g'riroq kundan kunga qiziqchi o'laroq tanib borayotgan bo'lsalaringda, lekin bu yigit yaxshigina qo'shiqchi. Qo'shiqchilikda ham qanaqa taqlidchi. Hali biz yo'q joylarda, to'g'riroq men yo'q joylarda o'zicha meni o'xshatib Uni buni xiringlatib yurar ekan. Mana bugun endi qo'lga tushgan, mana bir eshitaylik endi, mana bir birga-birga eshitaylik, biz ham eshitaylik. Ayting. Xafa bo'lmaysizmi? Yo'q. Bo'lar aytaveraymi? Qo'llar degancha endi. Nota beringlar. Sol deys. Janona jon jamoli. Qaray mana ataylab qildim-da, qali chop ketishardi. Janona jon jamolinglar Sarvuq abdu kamolinglar Janona jon jamolinglar Sarvuq abdu kamolinglar Xush ovoz xush kalominglar Mast qilib qo'yding mani Xush ovoz xush kalominglar qilib qo'yding mani mast qilib qo'yding san mast qilib qo'yding sal xush aylading mani qani endi vafo aylab degan joylari bor edi mana tomirni chiqarib qiynaladiganlar u joylari qolaveradi shu qistagina joy bilan fayzni olib yuraverasiz Yo, mana. Mast qilib qo'yding mani. Boru mana. Xo'p, rahmat. Bitta gapim bor edi keyin. Xo'p. Yo, o'zimi gapim bor. Gapiravering. Siz qarab tursiz xijolatda odam. Men qarab tursam xijolatchilik. Mingta odam qarab tursa xijolat bo'lmaydi-yu, men qarab tursam xijolatchilik. Yo, siz nima? Chiqib ketaylikmi yo biz chiqib turaylikmi to'g'riroq? 20 ta odam tashqarida. Yo, yo, men sizda tursalaringiz bo'ldi. O'sha yerda. Ha, qaramasdan. Eshitib tursalaringiz bo'laveradi. Gapiring. Qarang. Mana, mana shu yerda turasizlar, men gapimni gapiraman. Xo'p. Bo'laveradi. Mana. Shu yerda tursak bo'ldimi? Bo'ldi, shu yerda tursalaringiz bo'ldi. Mana, parda yopiladi, shu yerda turaverasiz. Ha. Yomonligini qarang. Necha minut vaqt oladi shu siz gapiradiganingiz? 3 minut gapiraman, 15 minutda chiqaman. 2 minut bo'lsa-chi? Yo, 2 minut oshmaydi, 15 minutda chiqaman. Yo, 3 minut. Bo'ldi bu. 3 minut. Bo'ldi 3 minut. Qarzlar bo'lsin. Bitta narsa, mana shu konsertni efirdan tashqari internetga ham qo'yiladi, YouTube'ga. Butun dunyo ko'radi. Hozir xuddi men chiqib kelaman, internetni ko'rishadi-da. Shu chiroyli qarsak bo'lib turadi, xuddi kim ekan deb kutib olasiz. Anam sizlar sevaman. Rahmat, sizlarni ham sevaman. Rahmat. Kutmadim to'g'risi. Hay, nabuncha? Mana shuncha odamlarni oldida chigitday chiyillaysan-a? Yo'lmoqsa, bu o'zingizmi? Yo'q.
Kim yalmog'iz, ha? Siz? Kim yalmog'iz? Siz? Erkak kishi ham shunaqa qo'pol bo'ladimi? Yalmog'izmish. E'tiboring uchun meni mis yalmog'iz deydilar. Mis yalmog'iz? Hali meni mis yalmog'iz 2018 ham deyishadir siz, ha? Hazillashib popa, sizdan chiroyligi yo'q. Bo'lmasin. Güzelliğinizi karın, kuzlarınızı karın kanaka çıralı, aynıysa çapı. Oh! Yok hazırlar. Kuzumun uyuvalama. Bana süpürgümle burrama hazır. İyi, bana hali üç yedigen süpürgüm. Hakiki mi bu? Al kolini. Neçe at küçük yüge bu? Sanağı yok. Gazda yuradın benzinde ama? Albatta gazda yuradı. Eee, yalgançsız da, yalgançsız da. Kanakasıge süpürgü gazda yuradı. Siz yolg'onchi. Ey, meni yolg'on gapirmasligimi mana hamma muxlislar yaxshi biladi. To'g'rimi? Ana. Mana mana shu ha deyotganlar o'zi yolg'onchi. Hamma yolg'onchi shu yerda o'tirgan. Hamma yolg'onchi. Qanaqasi hamma yolg'onchi bo'ladi? Qanaqasiga? Qanaqasiga? Onajon. Mana siz yolg'on gapirmagansiz, mana yolg'on gapirmagan. Lekin yangi yolg'on gapirgansiz. Gapirgan, mana isbota berib qarang. Bolam, seni laylak tashab ketgan. Rostmi shu? Bilamiz laylak kimligini. Dadam bu. Qorbobo ham dadam bo'lgan. Magazinga kirasiz. Opa magazinga kirasiz. Magazinga kirib, mana uni bering, desa magazinchi nima deydi? Voy, xola, menga qolsa 500 so'm plus qoladi. Ustiga ko'p qo'ymayman deydi. Nima rostmi shu? Erkaklarchi, erkaklar, erkaklar yolg'on gapirmaysizlar sizlar, ha? Ha? Xotin bugun kechroq boraman ishxonada ichcha majlisda ushalib qoldi. Nima rostmi shu? To'g'ri. Yangi yil kuni qana majlis. Va siz ham yolg'onchisiz. Mana haqiqiy bo'lsa burunni beringchi. Yo'q, ol qo'lingni yo. Hozir mana shu shpurgim bilan seni shunaqangi muzlataykki, tavbanga tayonmasang, hali shoshmay tur. Mana muzlatasizmi? Ha, hali. Aynayni. Shaynayni. Muzladingmi? Ay muzlaysan, muzlamay qayoqqa borarding, ha? Ana endi ko'ramiz tomoshani keyinini. Orzular yog'ar asta yurakka ey yangi yil tillarini yetkaz ezgu tilakka oppoq qordek orzular yog'ar asta yurakka ey yangi yil tillarini yetkaz ezgu tilakka muhabbat ber mehr ber rasinde baxt ulashib edimga xush kelibsan yangi yer xush kelibsan yangi yer oppa qordek orzular yog'ar asta yurakka ey yangi yil tillarini yetkaz ezgu tilakka Arzular
Oynay Jahon qarshisidagi muxlislar, bizdan uzoqlashmang, biz bilan birga bo'ling. Mazım mazım deyim mazzel yarım, kelsen ile bir hazret eyliyorum. Mazım mazım deyim mazzel yarım, kelsen ile bir hazret eyliyorum. Dilim bağlana bağlana yarıma, bağlana bağlana dilim yarıma. Bir kür bedavda kaldım canım, bir kür bedavda kaldım canım. Karşında payda bulsam niyah peşlemez zarge. Mazım mazım deyim mazzel yarım, gelsen ile bir hazlet eyli yarım. Mazım mazım deyim mazzel yarım, gelsen ile bir hazlet eyli yarım. Sen güzelni dastından ey bir kadem, bulup kaldı menge hile fargana. Mazım mazım deyim mazzel yarım, gelsen ile bir hazlet eyli yarım. Mazım mazım deyim mazzel yarım, gelsen ile bir hazlet eyli yarım. Gelsen ile bir hazlet eyli yarım. Tunda senga yulduzlar
bilen bakardı. Ay senden sorup çıra haretini apardı. Kündüz gek maçlığın ta saçların yer aşk eter. Dağda kurup güllerle yolların ya başı gel. Kündüz gek maçlığın ta saçların yer aşk eter. Dağda kurup güllerle yolların ya başı gel. Güzelsen, güzelsen, münçelerin güzelsen. Güzelsen, güzelsen, münçelerin güzelsen. Bağda kurup güllerle yolların ya başı gel. Kündüz gek maçlığın ta saçların yer aşk eder. Bağda kurup güllerle yolların ya başı gel. Güzelsen, güzelsen, münçelerin güzelsen. Güzelsen, güzelsen, münçelerin güzelsen. Güzelsen, güzelsen, münçelerin güzelsen. Güzelsen, güzelsen, münçelerin güzelsen.
Aytin dostlar şu kız kimin yarıdır? Aytin aytin şu kız kimin yarıdır? Aytin dostlar şu kız kimin yarıdır? Aytin aytin şu kız kimin yarıdır? Aytin dostlar şu kız kimin yarıdır? Aytin aytin şu kız kimin yarıdır? Aytin dostlar şu kız kimin yarıdır? Aytin aytin şu kız kimin yarıdır? Seyli idi, idi. Köngül seyli, dil seyli idi, idi. Bahar hem biz tüfeyli idi. Sen men üçün, men sen üçün. Ya dindeme gül seyli idi, seyli. Köngül seyli, dil seyli idi. Bahar hem biz tüfeyli idi. Sen men üçün, men sen üçün. Man degan yigitni yora boshim olib ketaman.
qosh qorasi bo'lmasa yora man man degan yigitni yora boshim olib ketaman yora doda aqli qushi bo'lmasa yora boshim olib ketaman yora doda aqli qushi bo'lmasa yora yor yor yorma dil azorima yorga yetar bu mani oh zorima
oşar aşkın şub sevda bulur bu muçakam el ara bin hansırın ifşa bulur bu muçakam gam yükidin
Jini bilan Ritaga rahmat. Rahmat. Shuhrat Ahmedov so'zi, Otabek Muhammad Zohid musiqasi meniki bo'lsang. Marhamat. La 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 la
sen kutub yana har akşam kup köy çıkan fakat yığlama gel o gün akım dedi ay bey olay seni çırayı tutkan fakat yığlama gel o gün akım dedi ay bey olay seni çırayı tutkan Счастье вдруг в тишине постучало в двери. Неужели ты ко мне верю и не верю? Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, где тебя носило? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Был я где-то, был за моря. Знаю, это было не зря. Знаю, это было не зря. И сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом? Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь ни била, лишь бы все не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Был я где-то, был за моря. Знаю, это было не зря. Знаю, это было не зря. Не напрасно было. Ba-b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 a
shoh soxta ekan. Demak, kelishdiga o'raga sichqon tushdi. Guldur gup. Yo'naga sichqon tushdi, guldur gup. Yo'naga sichqon tushdi, guldur gup. Guldur gup. O'raga raga, o'raga raga, o'raga ras sichqon tushdi. O'raga raga, o'raga raga, o'raga raga, guldur gup. O'raga raga, o'raga raga, o'raga ras sichqon tushdi. O'raga raga, o'raga raga, o'raga raga, guldur gup. Hey! Assa! Ha! Shu guli ramoni quchib yursam.
yursam, uçup yursam, birga osmonda uçup yursam, uçup yursam, uçup yursam, bir gulistonda uçup yursam, şu gül ihramonu uçup yursam, uçup yursam, uçup yursam, birga osmonda uçup yursam, uçup yursam, uçup yursam, bir gulistonda uçup yursam, şu gül ihramonu uçup yursam. Toylarda mazza qilib o'ynayotganlarga qo'shiq kuylayotganmiz u oson tutarganmiz. Nima qilsa mazza bo'lyapti. Mazza bo'lyapti. Assalomu alaykum. Assalom. Ahmad, buni ma'nosi kim chizgan buni? Bizi fanatlar klubi nimanga hadiyasi ekan. Xudoga shukr. Shunaqa muxlislarni bergan Robbimga o'ziga shukr. Vallahi shukr, rahmat. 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 Marhamat. Marhamat. Xo'p, davom etamiz. Nima ko'tarilgan, ha? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Otabejon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mazza qilib o'ynab kulib yuribsiz. Yangi yildan tabriklagani keldik. Yaxshi keldingiz. Salomatlaring. Pardani tushira olasiz-da bu buzo. Yo'q. Yo'q, men bir og'iz tabriklab qo'yay, maylimi, agar ruxsat bersangiz. Yo'q, bemalol deyman. Oo, Meksikada xizmat ko'rsatayotgan buqa urushtiradiganlarni nima deydi? Nima urushtiradigan? Buqa, buqalar. Kavboylar. Kavboyma. A, nima? Teador, Teador. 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 Hisobini olaverasiz o'zingiz. Qarsaylar bo'lsin. Otabek Muhammad Zohid. Rahmat. Rahmat. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ajab bo'pti. Hammalaringizda bayramingizlar betdar bo'lsin. Demoqchiman, undan ham yaxshi bo'lsin demoqchiman. Qaray, hammalaringizda yangi yil kirib kelayotgan, yangi yil bilan tabriklayman. Yangi yil. Hozir hali betdar degan gapni farg'onachasiga battar deyladi. O'shaning uchun xalq tushunmadi hozir. Betdar bu anjonchasi. Betto. Yo, battar. Namangancha aytaymi? Betto. Biz Tailandga bordik. Tailandda Washington Pena degan joyda o'tdi o'zbekona to'y bo'lyapti. Bir rochilar kelgan, artistlar 10 tacha san'atkor keldi. Qistir-qistirlar xuddi o'zimizni Farg'ona Anjonda to'yiga o'xshaydi. Mana dedim, sizlar to'ylar o'zbeklarni to'y bilan bir xil ekan desam nima deydi deng? To'y emas bu, janoza deydi. Din, udum, e'tiqod shunaqa ekan, odam o'lib qolsa yoki ruhi shodlikni ko'rsa, u yoqqa shodlik bilan ketar ekan degan shuncha bor ekan-da ularda. Yaxshi ham biz musulmonmiz, islom dinidamiz. Xursand bo'ldim. Ashlarda dinida bo'lib qolsak bo'ladi. Faras qiling, janozada odam o'lib tursa-yu san'atkorlar kelib tursa, go'rlar muborak, ko'mgani keldik, yalla keladi, yalla ketibdi, yo ketibdi, insul bilan ketibdi. Gulsanam Mamazoitova desa, oh kapanim bor deding, ajab ajab, mana kiyib yotibsan-e, ajab ajab. Bojalar keladi, bojalar. Yor, yor, yorroni, janozalar bo'lsinmi? Bore. Modni, modni, tobutlarda yotishlaringdan o'rgaylik. Ma'luda Asalxo'jayeva desa, uf, uf, o'lib qopti akam meni, uf, uf. Paymon. Paymonasi to'lib qopti, shuning uchun o'lib qopti, uf. Desa Jasur umirib keladi-da. O'liklarni to'ylarida qo'shib aytib yurib baladi. Keyin Ummon guruhi keladi birroq. Ummon guruhi kelsa o'lgan odam ham shunday turib, shular aytmasin deyapti. G'ulomjon Yoqubov o'lib chiqsang uyingdan o'rgil oy deb ko'ringdanmish.
hala Xurshidbek Rasul deb keladi. Nima bo'lgan taqdirda ham uyga tirik qaytmasin o'lik. Otabek Muhammad Zohid yugurib kelib, sakrab tobut ustiga bir chiqadi. Mayli telba denglar, mayli. Ozodbek keladi oxirida, o zvezdada. Bilasizlar Ozodbek. Qabristonda sen gundon. Chuqur ko'milding hammadan. Kel gör kovlar oldida shu mayitni bitta o'p. Kim keladi yana? Bobo Murod Hamdamov. Uzoqda bir mayit yotar, bu kim ekan? Merosxo'rlar qator turar, bu kim ekan? Ko'zim qirin tashlangandimi tobutiga, o'lmaganday kulib yotar, bu kim ekan? Tavba qildim. Yaxshiyam biz islom dinida, Alloh Xudoim islom dinida yaratdi, musulmon qilib yaratdi. Beadad shukrlar bo'lsin deganlar qarsaga ayabasin salovat bo'lsin. Qarsak cho'g'an qo'llaringlar dollarlar bilan diydor ko'rishsin ilohi. O'lmaganday kulib yotishdigini bizi o'zimizni Anjon Farg'ona ishlatadi shu gapni. Hamisha labinglardan kulgu tabassum arimasin. Hech qachon dard ko'rmanglar. Sog' bo'linglar, salobat, rahmat e'tiborlar. Otabek Muhammad Zohid. Rahmat, rahmat. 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 Ko'chalarda o'tgan yoshligim, oydin kechalarda o'tgan yoshligim, ko'chalarda o'tgan yoshligim, oydin kechalarda o'tgan yoshligim, anhorlarda oqib ketgan yoshligim, oqshom seni eslab yuragim yondi, qalam qosh qizgan yoshligim qoldi. Tortini qarashlar, yonib qarashlar, ko'ngilni to'ldirib ko'ngil so'rashlar, tunlar bedorligu tongga yarashlar, o'tgan kunlar bo'lib o'tmishga bordi, qalam qosh qizda yoshligim qoldi, qalam qosh yuzda yoshligim qoldi.
afsus qaytgani yetmaydi darmonim afsus osha go'zal meni armonim afsus yuragida oh talqib arslon sochlari daryo eslaysanmi meni unuttingmi yo dunyo bevafoda dunyo bevafo qaytarib bermadi o'sha bahorni qalam qosh qizda yoshligim qoldi qalam qosh yuzda yoshligim qoldi yoshligim qoldi yoshligim qoldi mikrofonlaring yoniq. Hoy hoy, mikrofonlaring yoniq. Hoy, nima qala qovur? Nima nima? Mikrofonlaring yoniq, nima qala qovur? Yo'q. Yo, gaplashib turaverdik. Gaplashib turaverdik. Xo'p, nimadir yetishmayapti, to'g'ri. Shu nimadir yetishmayapti. To'g'ri, mana odamlar bor edi. Xo'p, nimadir kamda. E, hozir mana men borman. Siz ikkovingiz borsiz. Ansambl bor. Va mana shuncha odam bor. Nahot shu kam endi shu. To'g'rimi? Ha, yo'q, to'g'ri. Menga qolsa zo'r bo'lyapti hozir. Hammani o'rni bor. Nima turkam? Yo, gapni ko'paytirmanglar-da. Qorbobolaring qachon keladi sizlarga? Ha, qorbobo. Bormi o'zi? Keladi. Qorbobani keladigan vaqti bo'pti-ku. Ay, 5 minut yaqa-baqa bo'lishi mumkin, keladi lekin. Ana kelyapti. Xo'p, men hozir kutib olaman. Kutib olinglar. Azizlar, qorbobani o'ziga yarasha kutib olish qoidasi bor. Bolalikdan hammamiz bilamiz. Bir bolalikni eslab qo'yamiz endi. 3 4 ga birga aytamiz-a. 3 4 Qor bobo Qor bobo Qor bobo Qor bobo Otabek bobo Qarang Ey nara tur yosh bola Keling keling Aho Bizga Xush kelibsiz, qor qiz, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, Otabek. Va alaykum assalom. Otabek, ming bor uzr so'raysiz. Yo'q, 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 uzr so'rashni hojati yo'q. Bobojonim, yumushlari ko'payib kelolmay qoldi. Juda yaxshi bo'pti o'sha boboingiz kelmagan, ha? Mazayu, masalan, bizga hozir mana shunday ko'rkam, xushsurat qor qiz bilan show o'tkazish. Har safar o'sha uchalasi keladi. Qatta yo'q gaplar, qor bobolar. Mana o'zingiz kelibsiz, qor qiz. Marhamat. Ya o'zimiz, o'zimiz. Assalomu alaykum azizlar. Barchangizni ko'rib turganimdan behad mamnunman. Barchangizni kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan muborakbod etaman. Chin qalbimdan aytaman. Sizga ezgu tilaklar. Yangi yilda quvonch va nurga to'lsin yuraklar. Bo'lsin barcha insonlar rizqi ulug', baxti but, yashnay versin dunyoda. O'zbekiston degan yurt Davom eting, davom eting, davom eting. Davom etavering. Yanami? Yana, yana. Yangi yilda orzular ijobat bo'lar albat. Yangi yilda barchaga tilayman ezgu niyat. Kelsin kulib yangi yil. Quvonchlarga to'lsin dil. Yangrasin sho'x, kuy, navo. Shodlik bo'lsin doimo.
yana, yana. Güzel. Otabek aka. Labay. Bilasizmi, o'zim qor qiz bo'lsam ham g'oyibona sizga muxlisman. Oh, qanday yoqimli so'zlar. Shu mani bir orzuim bor-da. Endi orzu bizda ham bor. Hamada bor orzu, hamada. Bor. Molyat. Har yili Otabek shouga kelaman deyman. Bobojonim ruxsat bermaydi. Ne o'sha ruxsat bermagan boboyizni? Otabek shouga borsam, Otabek Muhammad Zohid qo'shig'iga o'ynayman deb orzu qilganman. Bosh ustiga. Mardonalik azaldan bobolardan merosdir. Jon fido, fido rozim. El uchun, vatan uchun. Mardonalik azaldan bobolardan merosdir. Jon fido, fido rozim. El uchun, vatan uchun. Qo'lda yagragan sozim. El uchun, vatan uchun. Dildan chiqar ovozim. El uchun. Azizlar, bizi yolg'izlatib qo'ymagansiz aziz xalqimizga, mana shu san'atkorlar hammamiz birga-birga shu aziz xalqimizga ta'zim qilamiz sizlarni. Hammalaringiz borlaringizga shukr. Sizlar bilan bag'rimiz butun bo'ldi. Avvalo Farg'ona viloyat hokimligiga mana shunday bizni konsertimizni tashkillashda yordam berganligi uchun, Farg'ona shahar hokimligiga, Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasiga, shahar ichki ishlar bo'limiga va saroy ma'muriyatiga hamda men sizlarda guvohliklaringizda shu san'atkorlarimizni hammalariga rahmat aytamanki, mana 2 kundir men bilan yelka-yelka turib shu joyda mana shu konsert dasturida menga hamroh bo'ldilar. Bugungi dasturni tayyorlagan yosh ukamiz Sherzod Rizoni ham Alloh umringizni uzoq qilsin. Kelajakda katta-katta g'oyalarni muallifi bo'lsin. Endi so'nggi qo'shig'imizni birga-birga ijro etamiz. Bu sizlarga juda ham tanish bo'lgan qo'shiq. Marhamat. Yana odimlaydi soat millari, hayot sabog'ini eslatar go'yo.
yillar to'ldiradi umr daftarin bu bu yolg'on emas va yoki ro'yo bu yolg'on emas va yoki ro'yo yana odimlaydi soat millari hayot sabog'ini eslatar go'yo yillar to'ldiradi Biz juda sog'ingan qadrdon diydor Yangi yil baxtli kunlarning davomi Oppoq orzu kabi yog'ayotgan tong Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar Biz juda sog'ingan qadrdon diydor Yangi yil baxtli kunlarning davomi Oppoq orzu kabi yog'ayotgan Aziz dostum, aziz yurtdoshim Shu aziz zaminga baxtlar yog'ilsin Baxtlar tark etmasin yana yil oshib Tark etmasin yana yil oshib Bugun sog'inamiz yorug' so'zlarni Sizga aziz dostum, aziz yurtdoshim Shu aziz zaminga baxtlar yog'ilsin Baxtlar Tark etmasin yana yil oshib Tark etmasin yana yil oshib Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar Biz juda sog'ingan qadrdon diydor Yangi yil baxtli kunlarning davomi Oppoq orzu kabi yog'ayotgan tong Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar Biz juda sog'ingan qadrdon diydor Baxtli kunlarning davomi Oppoq orzu kabi yog'ayotgan tong Yangi yil qo'lni qo'lga tutgan davra Nigohlarda bayram jilvasi porlar Qo'shiqqa aylanar yurakdagi so'z Unga go'zal bezak bo'ladi qorlar Go'zal bezak bo'ladi qorlar Yangi yil qo'lni qo'lga tutgan davra Nigohlarda bayram jilvasi porlar Qo'shiqqa aylanar yurakdagi so'z Unga go'zal bezak bo'ladi qorlar Go'zal bezak bo'ladi qorlar Yangi yil Bu aytilmagan qo'shiqlar biz juda sog'ingan qadrdon diydor yangi yil baxtli kunlarning davomi oppoq orzu kabi yog'ayotgan qon yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar biz juda sog'ingan qadrdon diydor yangi yil baxtli kunlarning davomi oppoq orzu kabi yog'ayotgan qon Allah Allah.
rahmat, muxlislarga rahmat, Otabek aka, Rashid muxlislarga hammasiga rahmat. Otabek aka doimo sog' bo'lsin. Ajzal mana parda ochilyapti. Shu o'rinda konsertimiz o'sha 4 seansimiz yakuniga yetdi. Konsert so'ngida Otabek aka nomidan, Otabek aka butun jamoasi nomidan mana shunaqangi bizni eng xursandchilik kunimizda doim yonimizda turadigan bizni nima deydi, akalarimiz, ukalarimizdan tashkil topgan Olmos Media video studiyasini hamma xodimlari. Olmos Media hech qachon o'lmasin.